Assalomu alaykum. Barchani Namangan shahar Lola Jahon bozori A59 do'kon avtoaksessuar bo'yicha ma'lumotlarni tanishtirib o'tamiz. Videomizga layk, подписка bo'lmagan bo'lsa, подписка bo'lib qo'ying. Birin-ketin tovarlarimiz yangiliklarni tanishtirib o'tamiz. Birinchi обзор imiz ko'pgina markalarda ishlatiladigan narsa сотовый kelgan. Универсальный bo'ladi. Качество lari ham o'ta чётко chiqqan, sifati ham bitta отдельный layk bo'lib ketasizlar. Xo'p, bunimiz qulaylik tomonlaridan беспроводной zaryadkasi bor. Type C iPhone kabellar bor. U kabellar ham cho'zilib chiqadi. И bog'da iPhone'niki, bog'da USB kabellari ham bor. Ikki xil variant ishlaydi. Sifati ham zo'r, пружинали. Va buni беспроводной zaryadkasi ham bor. Bu bog'da original rol чехол larimiz kelgan. Rol чехол larni ham o'sha фабричный кожа ligi, ranglari ham assortimenti bor. Bemalol ko'rib, yoqqan narsani o'zi доставка qildirishinglar ham mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Namangan ichiga доставка larimiz bepul, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, orqa uchuvchi stoplarimizdan kelgan, uchini har xil yonadi, sifati ham zo'r. Bog'da оперативный sirenalarimiz kelgan. T8, T9 qaysilari ham zo'r, американский, и o'zimizni 600 talik, 1200 talik sirenamizdan ham bor. Bundan tashqari kimga qanaqangi aksessuarlar qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Birin-ketin hammasini tanishtirib o'tgan vaqtimiz yetmaydi. Bu yostiqchalarimiz kelgan, универсальный. Bu bog'da birin-ketin assortimentlarimizni video orqali tanishtirib o'tamiz, ko'rib bemalol tanlab заказ qilishinglar mumkin. Bog'da чехол larimiz ham assortimenti o'ta keng, hamma mashinaga bor. Bog'da подножка lar Damas, Tracker, Kia Sonet, rollar, Malibu rol. Xo'p, солнцезащитный тонировка, plyonkalar, salon laminatsiyalar, глушитель, насадка, torpedani ustiga suyunadigan hamma turidan assortimenti o'ta ko'p. Orqa stoplarimiz, песочный faralar, Cobalt, Sparkka. Bu bag'da tashqaridagi tovarlarimiz bilan ham birin-ketin tanishtirib o'tamiz. Xo'p, hamma mashinaga avtomobillar uchun rangli evokollarimiz assortimentdan qo'yilgan, hamma mashinaga bor. Bu yoqda Damas, Malibu ballarimiz, Damas Changan Alfa ballarimiz ham hamma turidan assortimenti o'ta zo'r assortimentda yetkazib qo'yilgan. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bu bag'da kalpalarimiz 12 размер dan 15 размер gacha assortimentini yetkazib qo'yganmiz. Gullari ham o'zing xohlagan assortimentdan qilib beramiz. Yog'larni mana kama yetkazib qo'yiladi. Bemalol ko'rib, заказ inglar bo'lsa, заказ qilsani ham yo'g'ini yetkazib beraveramiz. Bo'rini O'zbekiston bilan доставка qildirishinglar ham mumkin. Hammasi o'sha качество garantiyali, original sifatli. Xo'p, havolarimiz sovib kelibdi. Ikkita чехол larimizga ham yaxshili. Bularimiz ikki qatorli bo'ladi. Oldi va orqa сиденье ga универсальный bo'ladi. Barcha mashinalarga tushadi. Avtomobillarni tanlamaydi. Иномарка deysizmi, oddiy mashinalarga deysizmi, to фабричный sifati ham zo'r. Eng asosiysi мех chiqmaydi. Kimga shunaqangi aksessuarlar qiziq bo'lsa, bemalol kanalimizga a'zo bo'lib, kommentariy chiroyli fikringlarni qoldiringlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar, video tagida nomer qoldiramiz.